Hop, endi bu videomizda sayt tuzilishidagi bosqichlarni ketma-ketligi haqida gaplashamiz. Hozir bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu qaysidir darajada ideal yoki qoidasi bo'yicha ishlaganimizda bo'ladi, yani ketma-ketlikda. Lekin real hayotdagi buyurtmalarda bu narsa har doim ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Agar bizada imkoniyat, vaqt bo'ladigan bo'lsa, mana shu ketma-ketlik bo'yicha ketgan bir muncha xatolarni oldini oladi, vaqtdan tejashimizga yordam beradi. Birinchi o'rindagi ishimizda sayt tuzishga buyurtma tushganda qiladiganimizda bu saytni g'oyasi va vazifasini aniqlab olish. Ya'ni bu o'zi sayt birinchi o'rinda, eng birinchi o'rinda nima maqsadda qilinyapti? Bu saytdan o'zi maqsad nima? Nima qilishmoqchi? Sayt tuzmoqchi bo'lganlar aynan shu narsani bilib olish kerak. Bu narsani bilib olishi foydasi, birinchi o'rinda maqsadimizdan biladigan bo'lsak, ba'zi bir holatlarda biza ishlarimizni sayt tuzishdan ko'ra osonroq yo'llar bilan bitirib qo'yishimiz mumkin. Balki bizga sayt kerak emasdir, balki Telegram bo'tda o'zi bilan to'g'irlasak bo'lar, balki Google Sheets'da biron bir jadval tuzib qo'yib, o'sha yerga ma'lumotdan kiritsak bo'lar. Aynan shu narsani ko'rib chiqamiz. Sayt o'zi nega tuzilyapti? Tuzilishi kerakmi, yo'qmi? Agar tuzilish kerak bo'lsa, maqsad bo'lsa, keyingi ishlarimizda sayt va nima haqida, sayt o'zi nima haqida tuzilishiga sabab aniqlashtirib oldik. Imkoni bo'lsa yozib olganimiz yaxshi. Chunki har safar biron kimga tushuntirib beradigan bo'lsak, bu qiynab qo'yadi odamni, ham har safar har xil tushuntirib qo'yishimiz mumkin. Keyingisi, bu sayt yoki web ilova aynan qanaqa muammoga yechim bo'lyapti? O'sha tomondan qaraymiz. Ya'ni menga sayt kerakda, men zamonaviy bo'lmoqchiman-da, IT rivojlanish deydigan fikr bo'lsa, vaqt chopiydi bu narsani. Sababi u narsa hech qayoqqa bormaydi va oddiygina prostak sayt tuzib qo'yilganligini foydasi yo'q kompaniyadagi bekorga minusga ishlab qo'yishi mumkin. Shuning uchun o'zi nimaga ishlatilyapti, nimadir yechim bo'lyaptimi yo'qmi, o'shani bilib olishimiz kerak. Yechimi bor ekan, uni bilganimizdan keyin uni o'z qanaqangi sahifalari bor, mana shu narsani aniqlashtirib olishimiz kerak. Uni misol login qilish kerak bo'lgan joyi bor, uni ma'lumot joylaydigan nuqtasi bo'lishi mumkin, suvdaga qo'yadigan joyi bo'lishi mumkin, o'sha narsasi va saytlarda sahifalarda qanaqa bo'laklari bo'ladi. Misol uchun ma'lumot e'lon qo'yilayotganda uni ichida nomini qo'yish, rasmini qo'yish kerak bo'ladimi yo'qmi va shunga o'xshagan ma'lumotlarni kelishib olamiz mijoz bilan. Bu narsa ko'p vaqt olishi mumkin, oldindan aytib qo'yaman, bu narsa ko'p vaqt olishi mumkin, lekin bu keyingi jarayonlarda, keyingi bosqichda bizani vaqtimizdan tejaydi. Ya'ni biz mijozdan so'raymiz, boshida kelishib olishimiz kerak. Aka, opa, mana mana shunaqa biza sayt tuzyapmiz, bu siz uchun kerak bo'lgan narsa. Keyin shu haftasiga 1 soat vaqtingizni ajrating, qaysidir kuni ko'rishamiz, sizni saytingiz haqida fikrlarni almashib olamiz, fikrni pishitib olamiz, keyin ishga kirishamiz. Bo'lmasa biza dizaynni qilib yuboramiz, siz nariyoqdan bu narsani o'zgartirish kerak deb qoladigan bo'lsangiz, yangidan tuzish kerak bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun birinchi g'oyasi o'zi nima, nima uchun qilinyapti, qanaqangi narsalar bo'lishi kerak, shuni aniqlashtirib olish kerak bo'ladi. Bir narsani aytib qo'yaman, mana shu fikrni oxirigacha olib borishga qat'iy harakat qilinglar, chunki bu siz o'zinglar qiynalasizlar va o'zim shaxsiy tajribada ko'rganim, men buni tushuntirishga harakat qilgan bo'lsam ham ba'zilar bu fikrni olmagan. Unaqa qilmanglar, yaxshilab tushuntiringlar, mijozga ham holatni tushuntirib beringlar. Endi bu g'oyani aniq qilib olish, ikkita tomon, mijoz ham dasturchi ham bir-birini yaxshi tushunayotganligini, foydasi nimaligi haqida mana bu yerda bir kichkinagina bir mem sifat rasm bor. Xo'p, mijoz o'zini loyihasi qanaqa bo'lishi kerakligini qanaqa tushuntirib bergani, hozir men mundoq qilsam ko'rsatishim osonroq bo'ladi. Mana bu rasmda mijoz o'zini nima xohlayotganini qanaqa tushuntirib berdi. 3 ta joyi bor ekan, arqonda bog'langan ekan. Bu narsani loyiha boshqaruvchisi qanaqa tushundi? Loyihaga qarab turadigan odam, ya'ni shuni ko'rib turibsizlar, umuman boshqa narsa tushunmayapti. Mana bu yerda analitik loyihani qanaqa qilib ta'riflab berdi, umuman boshqacha holat. Bu yerda programmist nimani yozib berdi? Bu endi tepada emas, beridan o'rab pastga qilib qo'yyapti arg'imchoni. Keyingi holat, mana bu yerda beta testerlar, ya'ni loyihani dastlabki holatini tekshirib beruvchilar nima narsa olishdi? Dor olishdi. Anaqa emas, tepadagi tushuntirilgan narsa emas. Buni biznes konsultant boshqalarga qanaqa tushuntirib beryapti? U qaranglar, zo'r narsa bor, mana bu yerda ustiga kresta ham qo'yib beramiz, qulay, vau, quyosh chaqnab turibdi deb oshirayotgan bo'lishi mumkin. Proyekt dokumentatsiyasi, ya'ni uni ichidagi hujjatlashtirish, dasturiy ta'minot tomonidan bu biron bir o'zgartirish kerak bo'lsa, qaysi API orqali bog'lanadi, API dokumentatsiyasi bormi yo'qmi? Bu yerda ko'rib turibsizlar, u narsa yo'q. Shu narsa juda muhim bo'ladi dasturni, loyihani keyingi bosqichlarida.
qaysi bo'limlarni tuzib bo'lindi. Arqonni boylab osiltirib qo'yishdi. Mana qanaqasi kerak degan ekan mijoz. Degan ekan. Qanaqa tushuntirib bergani. Hozircha mana qanaqasini tuzib bo'lishibdi. Endi pastda mijoz nima uchun pul to'lab berdi? Bu amerikanskiy gorka deydi. O'sha narsa darajasida qimmat qorishligi mumkin loyihani ana shunaqa narsa uchun pul to'lab berdi mijoz deb aytilyapti. Texpoddershka texnik qo'llab-quvvatlash qanaqasi chop tasharkan. Donki yo'q. Ya'ni vaqtida biron bir xatosini yoki boshqasini to'g'irlab bermayotgan bo'lishligi mumkin. Marketing bo'limi u narsani qanaq qilib reklama qildisa, iSwing iPhone ni, iPodimi, Apple kompaniyasining iPodi chiqqanda mana shunga o'xshash reklama kampaniyalari bo'lgan. Odamlarning silueti qora rangda, asosiy ularning mahsuloti oq rangda bo'lardi. iSwing deb reklama qilishyapti. Wow, innovatsion, kreativ deb quloqqa tepishadi. O'sha narsani qilishyapti. Mijoz o'ziga nima kerak edi deydigan bo'lsang, mana qanaqa narsa kerak edi. Qaranglar, mijoz bu narsani tushuntirib berishga harakat qiladi, lekin bu u bilan ishlayotgan odamning vazifasi u o'zi nima xohlayotganligini to'g'ri tushunib olish. Biz mana shu narsani to'g'ri tushunib oladigan bo'lsak, ishimiz yengillashadi, osonlashadi. Loyihani oxirida yo'q, men boshqa narsani xohlagan edim degan narsada bo'lmaydi. Bu birinchi bosqichimiz. Nima kerakligini tushunib olamiz, aniqlashtirib olamiz. Keyingisi u saytda qoralama dizaynini tuzish. Ya'ni saytdagi nima bo'limlar borligini bilib oldik. Endi o'sha bo'limni qanaqa turadi? Mana bu yerda masalan navigatsiyasi, bizani yutuqli tomonlarimiz, shunga o'xshagan mana bu yerda mahsulotlar bo'lishini yoki bunaqa ko'rinishda ranglasiz, shriftlasiz, ortiqcha detallasiz tuzib olamiz. Nima qatta turadi? O'sha narsani bilib olishimiz kerak. Davomidagi narsalar. Qanaqangi joylashishligi, biron bir amalni bajarish ketma-ketligi qanaqa? Ya'ni biz qaysi darajada qoralama dizaynni qilamizmi? Funksional tomondan bu tugmani bosib turib, mana bu narsa qilinadi. O'sha narsani tushunib olishimiz kerak. Ya'ni biz ranglarga, shriftlarga kirishadigan bo'lsak, u narsalarni to'g'rilash ko'proq vaqt olib qo'yadi. Shuning uchun birinchi o'rinda qoralama dizaynni chiroyli taqib olishimiz kerak. Bu yerda masalan, rasm bo'ladi, keyin yozuv bo'ladi. Bu yerda video bo'ladi, keyin tagida forma bo'ladi, to'ldirish kerak bo'lgan. O'sha narsani qoralama dizaynni qilib olamiz. Nima qatta turishini bilib oldik. Keyingi qiladigan ishimiz saytda UI UX ni, ya'ni interfeysini, ko'rinishini tuzish bo'ladi. Unda biz ishlaymiz rangda, shriftlar, rasmlar bilan. Ranglarning har xil holatdagi stillari bo'ladi. Misol uchun mana bu link ustiga borsak, rangi o'zgarishi mumkin. Mana bu yerda qaraydigan bo'lsangiz, haligi qoralamadan bu narsani haqiqiy dizaynga o'tkazdi. Rasmni qo'yibdi, shriftlarni o'zgartiribdi, matnni o'zgartiribdi, ikonkalar qo'ydi, rasmni qo'ydi. Mana shu saytning keyingi dizayni bo'ladi. Ya'ni qoralama asosida bu narsani tuzamiz. Va uni sana biz hali kodini yozmasimizdan mijoz yaxshi tasavvur qila olishi uchun demo, prototip yoki mockup degan narsalarga to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Ya'ni saytda bir necha xil holatlar rasm chizilgan bo'ladi. Biz uni biron bir bo'lagini bossa bo'ladigan imkoniyati bor dasturlarda. O'sha narsani bossanglar ham sahifaga o'tadi. Buni bossanglar boshqa sahifaga o'tadi degan narsani tayyorlab bersak, mijoz, "Ha, to'g'ri, men shuni nazarda tutgandim" deb tasdiqlab turishi mumkin bo'ladi. Bu uchinchi bosqich edi. Undan keyingi bosqich kod yozish, ya'ni front-endda va back-endda yozish. Ba'zilarda bu parallel, ba'zilarda ketma-ket bo'lish kerak bo'ladi bir-birining davomidan. Va mana bu yerda rasm ko'rib turibsizlar, bu videoni ko'rganlar tushunishsa kerak. Shayl Dabaf degan aktyor Nike ni "Just do it. Davay ish qil" degan gapini videosini olib chiqqan. Bu nuqtada bizdan mamlakatlardan bir narsani o'ylab, g'oyalarni olib kelib tashlash yoki kreativlik kerak bo'lmaydi. Texnik vazifani oldik, tuzish kerak. Bo'ldi. Qaysi darajada zerikarli nuqtalari ham ko'p bo'ladi, shuning uchun bunga tayyor bo'lish kerak. Xo'p. Keyingisi internetga joylash. Biz u narsani tuzib bo'ldik, chiroyli turdi, test ko'rinishdagi hostingga qo'yib turdik, mijozga ko'rsatdik, ishlatib ko'rdi. Okay, zo'r. Endi qiladigan ishimiz saytimizni hostingga joylash. Hosting bu internetdagi fleshkalar. Internetdan masalan, men hozir fleshkaga biror narsa sotib olmoqchi bo'lsam, uni do'kondan borib sotib olishim kerak yoki internet magazinlardan. Va qancha sig'imdagisini sotib olsam, o'shanchaga mos ma'lumot joylayman. Hosting ham internetdan joy arendaga olish degani bo'ladi. Endi domain, domain bu xuddi nomer olish. Telefonga nomer olish ham mumkin yoki mashinaga
nima deydi, bilatni nomeri olinishi mumkin. O'shunaqa nomlarni internetdan topasizlar. Ya'ni sizlar qanaqangi nom bilan unga chiqadigan bo'lsangiz, fleshkaga ura beradi. Ya'ni fleshkaga qaysi adresda turibdi, o'sha adres nomini sotib olasizlar. Domen ikkalovini bir-biriga bog'lab qo'yasizlar. Va oxirida mijozga topshirish beradi. Ya'ni mijozga dokumentatsiyasini berilishi mumkin, biron bir narsasi ma'lumot qo'yish, biron bir narsa tahrirlash bo'yicha video dars chaqirib berishingiz mumkin. Sodda, mana bu narsani bossa shunaqa ishlaydi degan ko'rinishda. Va endi mana 5ta holatimiz bor ekan. G'oyasini bilib olish, qoralama dizayn, dizayn, kod yozish, internetga joylash. Sizlarga savolim, o'ylab ko'ringlar, ozgina vaqt beraman. Shu bosqichlarning o'rtasida, orasida nima qilish kerak? Qadrli bilimdonlar, vaqt ketdi. O'ylab ko'ringlar degan umiddaman va bosqichlarning orasida tasdiqlatish kerak. Ya'ni agar shu tasdiqlatish jarayonidan o'tmaydigan bo'lsa, bizani ko'p ishlarimiz bir pul bo'ladi. Misol uchun, men ham to'g'risi mana shunaqa bo'lish kerak, qoralamaydigan okey deyishdi. 3-chi bosqich kelganda mana qana narsani ham qo'shib yuboringlar deyishligi mumkin. Siz boshida g'oyani ko'rdingiz, qanaqangi darajadagi yuklama bo'lishini ko'rdingiz va o'shanga yarasha, misol bizning jamoada 3 kishi bu bilan band bo'lar ekan, ular taxminan 2-3 oyda ishimizni tugatish ekan deb tushunib oldingiz-da, o'shanga qarab turib narxni aytishingiz mumkin loyihani. Lekin u loyiha ko'p o'zgarib boradigan bo'lsa va boshidagi narx bilan qotib qoladigan bo'lsa, bu sizlarga minusga ishlashni boshlaydi. Shuning uchun har birta bosqich orasida tasdiqlab olasizlar. Texnik vazifani yozib oldinglar, ular bilan maslahat qildinglar, 2-3 marta ko'rishdinglar, nima kerakligini bilib oldinglar-da, keyin uni yozib chiqasizlar, mijozga yuborasizlar. Palonchaka, palonchapa ko'rib chiqing, mana shu narsami tasdiqlaysizmi deb. Okey, tasdiqlashdi. Keyingi bosqichga o'tamiz. Qoralama dizaynni tuzamiz. Biz ularga aytib qo'yishimiz kerak, mijozga biz buni beradigan bo'lsak, hamma ham dizayn ichida emas, tushunmaydi. Shuning uchun bu qoralama dizayni nimani xatga qo'yishimizni to'g'rilaymiz. Bundan asosiy maqsad vaqtni tejash, ya'ni bu narsani ishlash tartibini bilib olsak, keyin biz unga dizayn tomonidan mehr beramiz deymiz. Bu narsani ko'rishdi, yubordik, tasdiqlayman deyishdi. Telegramda yozgan bo'lishsa, screenshot qilib olinglar yoki biron bir qog'ozga qo'l qo'ydirib olinglar, bu narsani tasdiqlayman degan. Davomida dizaynni chiziradi. Dizayn chizilgandan keyin mijoz ko'rdi, uni sheriga ko'rsatdi, amaksiga ko'rsatdi, boshqasiga ko'rsatdi. Ish qilib, mash-mash narsalarni to'g'irlash kerak edi, biz uni to'g'irlab berdik. Undan keyin tasdiq bitamiz. Davomida kodini yozamiz. Kodini yozganimizda ham biron bir narsani topshirayotgan paytimizda tasdiqlatamiz. Internetga joylaymiz, tasdiqlatdik va oxirida sekin tinchlikda, sog'-salomatlikda xayrlashdik, ko'nglimiz xotirjam. Bir-birimiz bilan arazlashib qolmadik, urushib qolmadik mijoz va dasturchilar, dizaynerlar. Shuning uchun tasdiqlatish nuqtasi albatta shart. Bir o'ray savolamiz. Nima qilishimiz kerak bilib olamiz. Uni sodda ko'rinishda qanaqa ishlash kerakligini tushunish uchun qoralama dizaynni qilamiz. Chiroyli dizaynni qilamiz, kod yozamiz, internetga joylaymiz, topshiramiz. Va bu bosqichlar orasida ishimizni tasdiqlattirib olishimiz kerak. Va video boshida aytganimdek-ki, bu qaysir darajadan ideal, bemalol bo'lgan paytimizda bo'layotgan narsa har doim ham real loyihalarda bunaqa bo'lmasligi mumkin. Ba'zi bir loyihalarda u narsani dizayni chizilmaydi-da. Mana dizayn bor, internetdan biron bir qolib yoki boshqasini beriladi, mashinga moslab qilib beringlar. Bo'ldi, bizga farqi yo'q. Yoki texnik vazifa biron bir boshqa sayt bilan bir xil bo'ladi. Internet magazin kerak, hamma sayt bor, xuddi shunaqa bo'lsin, bo'ldi. Maketni o'zing internetdan topasan. Qanaqadir temani menga yoqsa bo'ldi, o'shani o'rnatib to'g'irlab bersan ham bo'ldi deyishligi mumkin. Ya'ni har xil holat bo'ladi. Bu sayt tuzilishidagi bosqichlardan 0 dan tuzilgan paytidagi. Endi keyingi videoda o'zi saytlarni qanaqangi usullar bilan tuzish mumkin, qanaqangi yo'llari bor, ularni qanaqa o'ziga xos jihatlari borligini o'rganib chiqamiz keyingi videoda. Like, podpiska. Da da ta ta da.